Mana shunaqa bitta nomerli mashina olsam bo'lar ekan. Xullas kalom, Albaraka kelganman. Konditsioner ustasi ukalarimiz mana qayerga ketyapti bular, uka? Bular 60-maktabda. Xo'p, bo'lar, mana shu ukalarimiz o'zlari xizmatda, mana ko'zi ko'karadi, kelin urib, mana hozir uylanmagansiz? Ya, uylangan, ikkita bolam bor. Ha, unaqa yaxshi. Ular Sardorbek, nima yangiliklar bor? Bunaqa Larettoni full degan zo'ridan kelibdi deyishyapti, feni kattasi. Nechi pul bu, uka? Aka, bular 4 million so'mdan. Ikkitadan TNT bor, hamma yo'g'i bor, aka. Garantiyasi 3 yil, invertor, motor, hamma yo'q чётко. Hamma yo'q, aka. Xullas kalom, qadrdonlar, bu yerda nimaki zaruriyatlar bo'lsa, hammasi bor. Mana ko'rib turibsizlar. Холодильник deysizlarmi, kir moshina deysizlarmi, Ariston, televizor. Ey, yo'q narsani o'zi yo'q mana. Микроволновка largacha mana. Citronik chiqib ketyapti. Xohlagan konditsioneringiz bor. Ha, nima darding bor? Gapir, nima deb? Muddatli to'lovga chiqarib beramiz. Shu Sardor berdi do'konidagi bor narsalarni Ha, hammasini. bo'pti, bo'ldi. Sen reklamaga pul bermagansan, bo'ldi, shu gapirgan yetadi. Bepul reklama shunday bo'ladida. 5 minglik газировка ga erigan. Xullas kalom, barchalar kelaverasizlar, shu yerda kutamiz sizlarni. Albaraka eng ishonchli texnikalar. Xullas kalom, manzilimizni tushuntirib o'tamiz. Ey, yo'qol. Xullas kalom, kelaverasizlar. Mana 777 zo'r ekan nomer. Menga yoqdi. Shu bolani 200 ming qarz bor, mendan bermayapti. Albarakani bilasizlar, ko'rasizlar, qayerdaligini bilib aytib ber. Stansiyani yo'lidagi vokzal bu tomon Dehqon bozoriga ketadi, bu tomon o garantga kirib ketsangiz центр, bu tomon chuqurga tushib ketadi, bu tomon Quva скорый tez tibbiy yordam. Albaraka. Nimaki maishiy texnika bo'lsa, hammasi arzon, zo'r narxlarda kelaverasizlar, barchalarni kutamiz. Sardor o'zimni ukam, легенда ukam mana. Sardorchik, olg'a. Kelaverasizlar.